Uchinchisi, tinglayotgan odam tushunib, anglab olishligi uchun unga muhlat berish kerak. Bizda qanaqa? Bitta nafas olamiz, shu nafas chiqquncha gapiramiz. Agar shu nafas tugab qolmaganda yana davom etkizar edik. Biz to'xtaymiz qachon? Nafas tugab qolganda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday gapirganlar? Bizga o'xshab gapirganmi? Oysha onamiz roziyallohu anha aytadilar: "Ma kana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yasrudul hadisa kasabdikum hada." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga gapirishilarga o'xshab gapirmas edi. Sizlarga o'xshab so'z termas edi. Yuhaddisu hadisan law aadahu al-aadu la ahsahu. Bu hadis muttafaqun alayh bo'lgan hadis birodarlar. Qanday gapiradi Rasululloh? Shunday so'zlar edilarki, sanovchi odam sanasa, sanab ulguradi. Sanaydigan odam sanasa, sanab ulguradi. Yoki bir rivoyatda takrorlaydigan odam bo'lsa gapini orqasidan payg'ambarimiz takrorlashlikka ulguradi. 2 marta qaytarishida hojati yo'q. Dona qilib gapiradi Rasululloh. Bir jamiyaning tolibi aytganida, o'sha katta leksionniy auditoriyada 200 dan ortiq bola o'tirar edik. Ustoz chiqib turib leksiya o'qir edi. Shu leksiyadan chiqqandan keyin uyga borib mana shu mavzuda o'qishlikda hojati bo'lmas edi. Chunki shunday gapirar edi, shunday dona qilib tushuntirar edi, yodlanib qolardi kallada. Albatta endi bu kishining so'zdagi, nutqdagi mahoratiga dalolat qiladi. Abu Dovuddan keltirilgan hadis Oysha onamizdan: "Kana kalamuhu sallallohu alayhi va sallama faslan yafhamuhu kullu man sami'ahu." Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zi dona edi. Eshitgan har bir kishi uni tushunar edi. Unda ulgurmaymizda ko'pda gapirgan. To'g'rimi? Agar unaqa qilib gapirsak, ko'p gapirmaymizda. O'sha ko'p gapirmaslik kerak. Ko'pligi uchun tez gapiramiz. Agar ozroq gapirsak, sekin gapirsak ham bo'ladi. Bizda kerak emas so'z ko'p. Mana domlamiz oilaviy muammolari bilan kelishadi. Eshitay desang, asosiy gap o'zi qandaydir 1 minutga sig'adigan gap bo'ladi. Mang'izini aytsa-da, mushkulani. Undan burun 5 minut, undan keyin 5 minutlik gap bor. Shunaqaga o'rganishligimiz kerak. Bunaqa ko'p gapirishga emas. Maqsadga o'ting deb boradi oxirida. Maqsadga o'ting deb boradi. O'sha keraksiz so'zimiz ko'p bo'lganligi uchun tez gapiramiz ekan. Mana endi 4-nuqta. Keraksiz ko'p gapirish, malollantiruvchi bo'rttirish va ortiqcha qisqa so'zlashdan ehtiyot bo'lish kerak. Qaytaramiz. Keraksiz ko'p gapirmaslik, oshiqcha bo'rttirmaslik hamda oshiqcha qisqa gapirmaslik kerak. Odatda bizda qaysinisi ko'proq? Mana shu 3 ta narsadan bo'rttirish. 1000 marta borib keldim deb qo'yadi. 100 marta eshikka chiqdim seni kelishini kutib dedi. Yolg'on. Unaqa gaplar to'lib yotibdi. Va so'z Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, kalam ibn Adam alayhi la lahu. Odam bolasining og'zidan chiqqan har bitta gap, har bitta so'z o'zini ziyoniga hujjat, foydasiga emas. Faqatgina tilovat bo'lsa, Allohning zikri bo'lsa, ilm majlisi bo'lsa, foydasiga, qolgan hamma gapi zarariga. Hatto tijoratida gapirgan ham zarariga. Agar yolg'on aralashadigan bo'lsa. O'zi o'ylab qarasangiz, jim yurgan odam yutadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanday gapirganlar? Mana hozir men sizlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ta'riflab, Ummu Mu'bitni aytgan so'zini o'qib beraman. U zot qanday gapirganlar? Umuman shakli shamoili haqida eng zo'r ta'rif. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hijrat qilar ekanlar, Huzoa yerlariga yurdi.
Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu hamrohligida. Ular mana shu yo'lda ketib borar ekan, Ummu Mu'bidni chodirga to'xtashdi. Bu sahroy arablardan, ko'chmachi arablar chodirni biriga tikadi, qo'ylarni boqadi, o't tugasa chodirni boshqaga ko'chirib ketadi. Xullas, ko'chmachi kishilar. Rasululloh bu ayolni chodirga kirdi, Abu Bakr Siddiq bilan. U yerda ana shu sut bermay qo'ygan qo'ylarni yelini ushab, qo'yni sog'ib, hamma idishlar sutga to'ldi, ichib ketishdi. Endi bu qurg'oqchilik bo'lgan, qo'ylar sut bermay qo'ygan, qiyin ahvolda yashayotgan kishilar edi. Eri kelsa, chodirda idishlarda sut turibdi, qo'yni suti. Qayoqdan keldi bu sut? Ummu Mu'bid javob berdi, bizning uyimizga bir muborak kishi keldi. Sifatlab ber menga uni deganida, Ummu Mu'bid Rasulullohni shunday sifatlab berdi. G'oyat ko'rkam, yuzlaridan nur yog'ilib turuvchi, go'zal xulqli, boshi va qornini na kattalik va na kichiklik bilan ayblab bo'ladi. Husndor va go'zal. Ko'z qorachig'i tim qora, kipriklari uzun, ovozlarida biroz mayinlik bor. Bo'yni salgina uzun. Ko'zining oqi tiniq, qoshlari kamon, sochlari qop-qora. Sukut qilganida viqor, so'zlaganida esa ko'rkamlik balqib turadi. Uzoqdan qaraganda g'oyat kelishgan va ko'rkam. Yaqindan ko'rganda g'oyat go'zal va yoqimli. So'zlari shirin va dona-dona. Sergap ham, kam gap ham emas. So'zlari xuddi ipga terilgan monchoqdek. O'rta bo'yli, ko'rgan kishi na pakana va na darroz deb ayblay oladi. Ikki novda o'rtasida turgan eng chiroyli va ko'rkam bo'lib turgan 3-novda. Yonida hamrohlari ham bor. Ular uning so'zlariga jim turib quloq solishadi va buyruqlarini bajarishga oshiqishadi. Ular uning amriga muntazir bo'lib, yonidan nari ketishmaydi.